Assalomu alaykum. Efirda navbatchilik qismi informatsion tahliliy dasturi. Tanishing bugun ko'rsatuvimizda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi brifingi. Giyohvandlik vositalarining tarqalishini oldini olishga qaratilgan tezkor tadbirlar tafsiloti. Jinoyat muhokamasi o'tkazildi. Ko'rsatuvimiz avvalida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi brifingi tafsilotiga to'xtalamiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari. Toshkent shahrida tinchlik va osoyishtalikni saqlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tunu-kun xizmat olib bormoqda. Ichki ishlar organlari, davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya, prokuratura va sud idoralari tomonidan bu borada ko'plab ishlar olib borilmoqda. Giyohvandlik va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari va psixotrop moddalarining savdosiga qarshi kurashish maqsadida bir qator tadbirlar amalga oshirilgan. Lekin afsuski, bu jinoyatlar kamaygani yo'q. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida giyohvandlik bilan bog'liq 1992 ta jinoyat ishlari joriy yilning 8 oyi davomida qo'zg'atilgan. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida 195 kg 765 gram giyohvandlik, psixotrop moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga chek qo'yilgan. Bu turdagi jinoyatlarga keskin kurashish maqsadida joriy yilning 20-sentabrdan 20-oktabrga qadar Toshkent shahrida giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish oyligi e'lon qilindi. Oylik doirasida tunu-kun xizmat tashkil etilgan bo'lib, kunduzgi va tungi maxsus guruhlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga oylik doirasida narkografiti yozuvlarini yozib ketuvchi shaxslarni aniqlash, ushbu yozuvlarni o'chirish choralarini ko'rish, giyohvandlik vositalarini tarqatuvchi, ya'ni zakladchiklarni aniqlash, shuningdek tarqatilgan giyohvandlik vositalarini olib ketuvchi shaxslarni aniqlash maqsadida bir qator chora-tadbirlar olib boriladi. Hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari, siz ham ushbu oylik doirasida faol ishtirok etishingizni so'raymiz. Giyohvandlik moddalari yoki kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining savdosi bilan shug'ullanuvchi, ularni tarqatuvchi shaxslar haqida yoki narkografiti yozuvini yozib ketuvchi shaxslar haqida biror ma'lumotga ega bo'lsangiz, hududiy profilaktika inspektoriga yoki yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga yoxud narko murojaat Telegram akkaunt orqali murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat qiluvchining shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sentyabr kunidan 20-oktyabr kuniga qadar Toshkent shahrida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi doirasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan bir qator tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Toshkent shahrida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi davom etmoqda. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan Bektemir tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirlar jarayonida xatti-harakatlari orqali o'zida shubha uyg'otgan 2006-yilda tug'ilgan fuqaro ko'zdan kechirildi. Bu vaqtda uning sumkasidan polietilen paketga o'ralgan sintetik giyohvandlik vositasi xolislar ishtirokida ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Joriy yilning 21 sentyabr kuni soat taxminan ertalabki 9:00 Bektemir tumani Sharq bo'g'ostida o'tkazilgan tezkor tadbir natijalarida Cobalt rusumli avtomobil to'xtatilib, ichida bo'lgan shaxs gumonlanib tekshirilganda qora salofan paketga skochlangan o'ram aniqlandi. Ichi ochilganda ichida 19 dona qadoqlangan paketlarda moddalar aniqlandi. Instagramda ko'rib qoldim. Keyin registratsiya ettirdi, pasportlarimni tashattirdim. Video so'radilar, shularni tashadim. Keyin Toshkentga kelishimni aytdilar, ish Toshkentda dedi. Xorazmda yo'q dedi. Yaxshi dedimdan beri keldim. Yanimdan keyin otelimni pulini to'ladi, yo'l pulini to'ladi. Qilgan ishimdan pushaymonman, qilmoqchi emasdim, to'g'risi. Men hamma tengdoshlarimdan bu ishga kirmasliklarini so'rardim. Iloji bo'lsa internetdan bilmagan narsalaringizga yozib o'tirmanglar, pushaymoningizda. Yo bo'lmasa menga o'xshab, shunaqa situatsiyaga tushib qolishingiz mumkin.
Men bilmasdan kirganman. Mazkur holat yuzasidan to'plangan hujjatlar Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga taqdim etildi. Yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. BYD rusumli transport vositasi va 1 kilogramga yaqin giyohvand moddalar. Poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining hushyorligi sabab shaharga kirib kelayotgan katta miqdordagi og'u to'xtatildi va tarqalishiga chek qo'yildi. Navbatchilik qismi ko'rsatuvida voqea joyidan reportaj. Chilonzor tumani Bunyodkor shoh ko'chasida joylashgan Erkin yo'l patrul xizmati maskanida ichki ishlar organlari xodimlari sergak holda xizmat olib borayotgani hamda vaziyatga to'g'ri baho berganliklari natijasida Samarqanddan kelayotgan fuqaroning yonidan giyohvand modda topildi. Toshkent shahriga kirib kelayotgan BYD rusumli avtoulov tekshirish maqsadida to'xtatiladi. Yo'l patrul xizmati xodimlari va haydovchi o'rtasidagi suhbatdan o'zini noqulay his qilgan yo'lovchi shu kuni xizmatga jalb etilgan poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi kinologiya xizmati xodimlarida shubha uyg'otadi. Shundan so'ng avtomobil ichi va 2 nafar shaxsning yoni xizmat iti yordamida ko'zdan kechiriladi. Natijada esa 1994-yilda tug'ilgan avtoulov yo'lovchisi o'zining orqa bel qismiga yashirishga uringan shaffof polietilen paket ichida 1 kilogramga yaqin giyohvandlik moddasi borligi ma'lum bo'ldi. Shu joyning o'zida olingan ashyolar xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan va aynan qaysi turdagi giyohvand modda ekanligini aniqlash maqsadida ekspert kriminalistika markaziga taqdim etilgan. Uni ikkita xolis va o'zimga biriktirilgan xizmatchi Rocky laqabli xizmatchi bilan tekshirgan vaqtimizda egnidagi bo'lgan alifkan orqasidan o'shatga xizmatchi belgi berdi va uni xolislar ishtirokida ochib ko'rganimizda oq polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli va jigarrang simom modda borligi aniqlandi. Ha, ichki ishlar organi xodimlarining sergakligi va vaziyatga to'g'ri baho berishi natijasida ajal og'usining Toshkent shahri hududiga kirib kelishining oldi olindi. Qing'ir yo'lda o'zgalarning aziyati ortidan bo'lmay daromad orttirishni ko'zlagan shaxs o'z vaqtida to'xtatib qolindi. O'ki berishdi, shuni olib bersang $500 beraman deb. Men o'sha narsa narkotik ekanligini bilardim, pul zarur ekanligi uchun olib shu ishni qildim. Ming pushaymonman. Ming bor uzr so'rayman, qaytib qaytarilmaydi bu ish. Alashpan aka. Bu jinoyatni qilayotganimni hech kim bilmaydi. Manzilga eson-omon yetkazib beraman deb o'ylagan shovvoz endi uzoq yillarini panjara ortida o'tashiga qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi. Mazkur holat yuzasidan Shahboz ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda jinoyat sodir bo'lgan hududda o'tkaziladigan muhokamalarning o'rni katta. Mirzo Ulug'bek tumanida sodir bo'lgan jinoyat mas'ullar va keng jamoatchilik ishtirokida tahlil qilindi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universitetida poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida sodir etilgan jinoyat muhokamasi bo'lib o'tdi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul rahbarlari, mahalla va jamoatchilik vakillari hamda talabalar ishtirok etishdi. Voqea 2024-yilning 14-sentyabr kuni soat taxminan 21:30 da 3 nafar fuqaro o'rtasida yuz berdi. Toshkent shahridagi qurilish obyektlaridan birida ishlovchi yosh yigitlar o'rtasida yuzaga kelgan janjal oqibatida 19 yoshli fuqaro jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan bezorlik qiladi. Yonida bo'lgan oshxona pichog'idan foydalanib, raqibining qorin bo'shlig'i sohasiga bir marotaba zarba berib, voqea joyidan yashirinadi. Jabrlanuvchi olgan tan jarohatlari bilan O'zbekiston Milliy tibbiyot markazining jarrohlik bo'limiga joylashtiriladi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida 2005-yilda tug'ilgan shaxs ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlangan. Jamoatchilik muhokamasida bo'lgan holat yuzasidan batafsil ma'lumot berildi. Mahalla raislari, fuqarolar voqea yuzasidan o'z fikrlarini bildirib o'tdilar. Kuch ishlatib bezorlik qilgan shaxsning xatti-harakatini tanqid qildilar. Bu muhokamadan so'ng albatta biz o'z hududimizda jinoyatchilikni oldini olish
ularni bartaraf qilish choralari albatta ko'riladi. Bu masalada mahallamiz faollari, onaxon, otaxon, nuroniylar bilan birga kelishilgan holda chora tadbirlar o'tkazib boramiz. Ma'lum bo'lishicha janjalning kelib chiqishiga ijtimoiy tarmoq orqali o'zaro so'z talashib, bir-birini haqorat qilganligi sabab bo'lgan. Janjal ustida pichoq ko'targan fuqaro bu ishining oqibati ayanchli yakun topishi mumkinligi haqida o'ylab ham o'tirmagan. Yaxshiyamki, shu kuni shifokorlar jabrlanuvchining hayotini saqlab qoldilar. Aks holda voqea bundan-da ayanchli yakun topishi mumkin edi. Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali bir bola o'z mahalladoshim bilan kirib o'tirgan ekan. O'sha holatda u bola menga nisbatan haqoratli so'zlar ishlatganligi uchun maqsadim u pichoq tiqish bas edi. Ular ko'pchilik ekan. Qo'rqib men qo'limga pichoq solgandim. Xolos, boshqa narsa yo'q edi. Qilgan ishimdan ustam, bunaqa qilmanglar. Xolos, o'zimga juda yaxshi xulosa chiqaryapman. Boshqa qaytarilmay kechiringlar. Hozirda mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan gumonlanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimizni shuningdek Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va UzReport TV'ning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizni asrang, xayr, hamisha salomat bo'ling.